Assalomu alaykum, bizlarni yaqindan kuzatayotgan aziz obunachilarimiz, bizni kuzatishda davom eting. Biz esa ta'limga yangilik kiritishni davom etamiz. Bugun esa ona tili darslarimizda yana ajoyib bir metodni dars jarayonida qo'llaymiz. Metodimiz nomi qizil qalpoqcha deb nomlanadi. Bu ertakni dars jarayonida qanday qo'llaymiz va natija qanday bo'ladi? Bizni kuzatib tursangiz, o'zingiz guvohi bo'lasiz. Darslarni qiziqarli va mazmunli o'tmoqchimisiz? Lobar Muxtorova YouTube kanaliga obuna bo'ling. Eng qizig'i, eng zo'ri bizning kanalda. Biz esa davom etamiz. Fikringizni albatta kommentariyada yozib qoldiring. Sizning fikringiz biz esa davom etamiz. Bizdan uzoqlashmay ketdik. Demak, hozir ona tili